andijonda 65 yoshli erkak qo'shnisining voyaga yetmagan nogiron qizini muntazam zo'rlab kelgani aniqlandi avtomashinasini poliklinika ishchisiga tozalatgan bo'lim moderiga chora ko'rildi olimlar 5 daqiqada 97% koronavirusni o'ldiradigan o'simlikni aniqladi O'z avtomotors byudjetga yarim trillion so'm to'lamagani ma'lum bo'ldi andijonda 65 yoshli erkak qo'shnisining voyaga yetmagan nogiron qizini muntazam zo'rlab kelgani aniqlandi andijon viloyati Paxtobod tumanida voyaga yetmagan va nogiron 16 yoshli qizni zo'rlab kelgan 65 yoshli erkakka nisbatan jinoyat ishi qo'zatildi. bu haqda viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi sputnikning yozishicha qiz ikkinchi guruh nogironligi bo'yicha ro'yxatda turadi va o'z tengdoshlariga nisbatan aqlan zaifroq shu bois u o'z vaqtida o'zi bilan yuz bergan holatlarni anglay olmagan qiz onasining so'zlariga ko'ra ushbu hodisa bir necha marotaba sodir bo'lgan jabrlanuvchining onasi ma'lum qilishicha u qizning ilmga chanqoqligini ko'rib odamlarga qo'shilsin degan maqsadda maktabga o'qitishga qaror qilgan pandemiya vaqtida onlayn tarzda o'qish uchun unga planshet sotib olib bergan internetdan foydalanish davomida qiz tasodifan pornografik video rolikka guvoh bo'lgan va uni onasiga ko'rsatib bu baxtli hayot falonchi amaki aytdi deya o'zi va qo'shnisi o'rtasida yuz bergan holatlar haqida gapirib bergan ona ilk marotaba shunda qizi 65 yoshli qo'shni tomonidan zo'rlanayotganini bilib qolgan qaynotam kelin bir umr nogiron boqib uyda o'tirib qoldingiz siz ham bundoq ishga chiqib odamlarga qo'shiling deganlari uchun tumandagi tikuv fabrikasiga ishga joylashgan edim pandemiya vaqtida uyimiz derazalarini mixlab qo'ygan edik qo'shni o'zining g'arazli maqsadiga yetishish uchun ana shu mixlarni sug'urib derazadan tushgan va har gal shu deraza orqali uyga kirib turgan qizimni esa onangga aytma baxtli bo'lasan qizim nogiron bo'lganing uchun senga bu haqda gapirishmagan aslida hamma shunday qilib erga tegadi kabi so'zlar bilan aldab kelgan og'riqni qoldirish maqsadida yoki homilador bo'lib qolmasligi uchunmi gripp bo'lmaysan deb qizimga allaqanday dorilar ichirib kelgan deydi qizning onasi ona ayrim sabablarga ko'ra qizi oxirgi marotaba zo'rlanganidan bir oy o'tib tuman ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qilgan biroq ish qizning o'z xohishiga ko'ra yuz berib kelganligi vaji bilan tugatilgan andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining ma'lum qilishicha e 26 sentyabr kuni Paxtobod tumanida yashovchi fuqaro tuman ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib o'z arizasida qo'shnisi 65 yoshli erkak voyaga yetmagan qizi bilan 3-4 oydan buyon jinsiy aloqada bo'lib unga nisbatan uyatsiz buzuq harakatlar sodir etganligini ma'lum qilgan va o'sha erkakka nisbatan qonuniy chora ko'rib berishni so'ragan ushbu murojaat shu kuni Paxtobod tuman ichki ishlar boshqarmasi navbatchilik qismi tomonidan ro'yxatga o'tkazilib tuman tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilgan tergov harakatlari jarayonida sudga oid tibbiy fizika texnika va psixoteriya ekspertizalari o'tkazilgan tekshiruv harakatlari yakuniga ko'ra fuqaro oltmish besh yoshli erkak voyaga yetmagan nogiron qiz bilan ikki ming o'n sakkizinchi yildan buyon uning o'n olti yoshga to'lmaganligini anglagan holda jinsiy aloqa qilib kelganligi aniqlangan mazkur holat yuzasidan Paxtobod tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 4 noyabr kuni erkak fuqaroga nisbatan jinoyat kodeksining 128 moddasi ya'ni 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda tergov harakatlari davom ettirilmoqda eslatib o'tamiz avvalroq sirdaryolik erkak maktab hojatxonasida sakkiz yoshli qizga nisbatan axloqsiz harakatlarni amalga oshirgani ma'lum bo'lgandi holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilib muqaddam sudlangan erkak sodir etganligi aniqlangan unga nisbatan o'n to'rtinchi avgust kuni jinoyat ishi qo'zg'atilgan avtomashinasini poliklinika ishchisiga tozalatgan bo'lim modiriga chora ko'rildi kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda ushbu surat tarqalgan edi aniqlanishicha to'rtko'l tumani tibbiyot birlashmasi ikkinchi son ko'p tarmoqli poliklinikasining bo'lim mudirasi ish jarayonida o'ziga tegishli bo'lgan avtomashinani shu poliklinikada farrosh bo'lib ishlovchi ayolga tozalatgan shunga ko'ra mudira mehnat kodeksining 177 moddasi ikkinchi qismidan talablarni buzganligi sababli ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 49 moddasiga asosan tuman davlat huquqi inspektori tomonidan bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari, ya'ni 1 115 000 so'm miqdorida jarima solindi olimlar 5 daqiqada 97% koronavirusni o'ldiradigan o'simlikni aniqladi ayrim o'simlik mahsulotlari odam organizmida koronavirus faolligini samarali ravishda kamaytirishga qodir buni uellam universiteti tibbiyot markazi molekulyar virusologiya instituti olimlari tajribalar orqali isbotlab berishdi mutaxassislarning xulosalari bioarxiv jurnalida chop etildi tadqiqotchilar xona haroratida tabiiy mahsulotlarni viruslar bilan almashtirishdi ma'lum vaqtdan so'ng ular covid o'n to'qqiz o'zini qanday tutishini o'rganishdi buning natijasida mevasi qora oddiy reabina organizmdagi to'qson yetti foizgacha koronavirusni bor yo'g'i besh daqiqada nobud qilishini aniqlashdi anor sharbati ham virusga qarshi kuchli ta'sir qilish xususiyatiga ega u bilan oddiy tomoqni chayish ham sakson foizgacha covid o'n to'qqiz patogenlarini halok qiladi boshqa tibbiy sharbatlar shuningdek ko'k choy ham koronavirusni sezilarli zaiflashtiradi ekspertlarning so'zlariga ko'ra bu virusga halokatli ta'sir ko'rsatuvchi nordon muhit va o'simlik polifenollari bilan bog'liq uzavtomotors byudjetga yarim trillion so'm to'lamagani ma'lum bo'ldi 2019 yil 1 oktyabrdan boshlab yurtimizda ishlab chiqariladigan yangi avtotransport vositalarini sotib olganlik uchun yig'im avtotransport vositalari ishlab chiqaruvchilar tomonidan to'lanishi belgilangan hisob palatasining ma'lum qilishicha o'zavtosanoat aksiyadorlik jamiyati tizimdagi avtotransport vositalarini ishlab chiqaruvchilar tomonidan 2020 yil davomida yig'im to'lanmasdan kelinmoqda masalan o'zavto motors aksiyadorlik jamiyati tomonidan 2020 yil yanvar sentyabr oylarida 582.6 milliard so'm yig'im to'lanmagan shu sababli hisob palatasi o'zavtosanoat aksiyadorlik tizimidagi avtotransport vositalari ishlab chiqaruvchilarni yig'im to'lashdan ozod etishni belgilovchi imtiyoz imtiyozni qayta ko'rib chiqish maqsadga muvofiqligini ta'kidlamoqda dunyodagi <laughs> g'aroyib yer <laughs> shaklidagi uy yer barchaning umumiy uyi bu borada bahslashishning hojati yo'q kimdir esa allaqachon buni amalda ko'rsatishga ulgurgan masalan arab shayxi hamad al nahayan uning oilasi birlashgan arab amirliklaridagi abu dabi amirligini boshqaradi 1990 yillarda u o'zining yer ko'rinishidagi ko'chma uyini qurdi uyning xususiyatlari ham prototip kabi dumaloq va qit'alarga bo'lingan deb yozadi maya planeta uyning o'lchami 20 metr kenglikda bo'lib balandligi 12 metrni tashkil etadi kichraytirilgan yer uyining ichida to'rtta yotoqxona va oltita hammon mavjud uy 4 qavatdan iborat hamad odatda sahroga ko'p sayohat qilgani tufayli ushbu uyni qurgan edi hozirda ko'chma uy hech qayerga bormaydi uni abu dabi amirligidagi milliy avtomobillar muzeyida ko'rish mumkin hamadning ushbu uyi hattoki gennening rekordlar kitobiga ham kiritilgan yer uy dunyodagi eng noyob inshootlardan biri deb topilgan shayx pul va tasavvurga ega har bir kishida bu kabi loyiha mavjud deb hisoblaydi aytgancha yer uy hamadning yagona g'aroyib uyi emas uning ikki qavatli tirkama uyi ham bor bundan tashqari hamadda turli rangdagi qimmatbaho mashinalar garajda mavjud shuningdek al futasi orolida o'z ismini ulkan kilometr harflarda yozdirgan va qumda ko'rinmay qolmasligi uchun atrofi to'sib qo'yilgan yozuvni yuqoridan aniq ko'rish mumkin